O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash va ichki ishlar organlari xodimlarining jismoniy faolligini oshirish maqsadida yil davomida Ichki ishlar vazirligi tizimida faoliyat yuritayotgan har bitta xodim faollik ko'rsatdi. Hududiy boshqarmalar tomonidan keng aholini jalb etgan holda sog'lom hayot uchun 5000 qadam loyihalari samarali o'tkazildi. Mazkur sport tadbirlarining uzviy davomi va yil sarhisobi sifatida ommaviy sport bilan muntazam shug'ullanish hamda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida Respublika jismoniy tarbiya va sport vazirligi hamda boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda 2020-yilning 28-30 dekabr kunlari Toshkent shahrining Milliy stadionida yangi yilga sport bilan shiori ostida sportning 13 ta turi bo'yicha festival o'tkazildi. Mazkur sport festivali yuqori saviyada tashkil etilib, respublikaning barcha vazirlik, idora va tashkilotlari vakillari ishtirok etdi. Musobaqalarda Ichki ishlar vazirligining terma jamoasi sportning arqon tortish turi bo'yicha 1-o'rinni, tosh ko'tarish turi bo'yicha 1 va 2 o'rinlarni, 100 metrga yugurish bo'yicha 1-o'rinni va arm wrestling bo'yicha esa 3-o'rinni egalladi. Sport festivali yakuniga ko'ra g'olib va sovrindorlar munosib rag'batlantirildi.